insoniylik sifati. Bu ta'rifga loyiq bo'lish uchun ko'plab sifatlar sohibi bo'lish lozim. Avvalo, o'z jigarbandlari uchun mehrli bo'lmog'i, ular uchun yashamog'i darkor. Kunuz tahririyati muxbirlari navbatdagi murojaat sabab Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida bo'lishdi. Bu yerda bizni murojaat egasi Adolat Yoqubova kutib oldi. Adolat xola bizga 13 yoshli nevarasi Muhibillaning ayanchli taqdiri haqida so'zlab berdi. Ha, men endi Yoqubova Adolat. Ha, bu nabiram Abdug'anib Muhibilla. O'g'limdi, farzandi. Uni otalari, onalari shu 2006-yil 26 noyabr kuni gazdan o'chiqish natijasida yonib ketishgan. Shunda 1.5 yashar bola bo'lgan bu. Beshikda yotgan. Shunda gaz kechasi ko'tarilib ketib, shu turba bilan kelganligi uchun qizib ketganda oyog'i tegib ketib, turba o'zlariga qarab qolgan ekan. Uyim yonmagan. Hech narsa yonmagan endi. Faqat o'g'lim bilan kelinim yongan. Uydagilar nima bo'ldi deb men yugurib kirdim. Kirsam bu bola chinqirib yig'layapti, beshikda yotibdi. Beshik butunlay shunday ajrab bo'linib ketdi, buni yerga tushdi. Ko'tarib chiqdim. Buni erta indinidan bildik, buni yuzidagi kuyuklardi. Mana bu narsalar o'ta iruvchan bo'lar ekan. Bu beshik yopib erimda kirganda yuzida hech narsa yo'q edi. Keyin beyda butun mundaqa qilib uzib olishgan. Yuzidagi narsalardi. Shunaqa bo'lib endi ular o'tib ketdi. Shu bilan bu bola menda qoldi. Mana Xudoga shukr. Toshkentga Germaniyadan doktorlar keladigan ekan, shunga tavsiya qilishdi, ega olib bordim. Bola yosh deyishdi, qo'yingki 3.5 yosh bo'lganda Germaniyaga jo'natdim bu bolani. 1.5 yil yurib, 5 yoshga to'lganda 2010-yil avgustda keldi. Qo'llar butunlay bunday, mana bu panjalar orqaga yopishgan edi. Qo'llar orqaga bo'lib qolgan mush edi. Umuman panja yo'q edi. O'shalarga ham rahmat, mana shunchalik qo'lda ochishdi. Shu yoshga yetdi, 13-ga to'ldi. Mana kecha 26 may kuni 13 yoshga to'ldi bu bola. Hali bu yuzini mana quloqlari ham yo'qdi. Otamga qaragin, mana quloqlari ham yo'q. Buni endi mana shu tomonda butunlay to'g'rilab, uni quloqini ham ochamiz deyishdi. Endi bag'ini endi shu manelar Xudoga shukr tortgan yo'q. Asosan mana shu tomonni qilsa buni bo'lsa, keyin u Xudo xolasa endi chap qo'lda ham shu tortgan mana qattiq yillarini endi Germaniyada qilinganda mana beylar o'ta mundaqa donbaq u yoshligida bo'lgan u o'ta donbaq hali bo'lib ketgan edi. Mana ancha yo'lga tushib qoldi hozir. Yana bag'lari ham bo'lsa, mana donbaqlar qolmay qoladi ekan. Shunaqa deb tushuntirishdi. Mana shu bola o'ksimaydigan darajada bo'lsa menga shu endi. Men bir narsa deb gap aytgani to'g'risi xijolat qilaman. Hech kimdan haqiqatda hozirgacha yordam so'ramadim. Hattoki mahalla komitetidan ham yordam so'ramaganman. O'sha 16 yili chicha qiyinchilik bilan bo'lganda chichana o'ringa gapirishdi. Tavba qildim, Xudo bersin menga dedim. Qaytib bormadim. Oilaning bu tarixini eshitib, bee'tibor bo'la olmaydi inson. Bu baxtsizliklardan keyin ham qaddini tik tutib bor imkoniyatini ishga solayotgan Adolat xolaning iroda kuchiga tan bermay iloj yo'q. Albatta, oldinda hali sinovlar bisyor. Nevarasini oz emas, ko'p emas 14 marotaba operatsiya kutib turibdi. Operatsiyalarning hammasiga 20 million atrofida mablag' ketar ekan. Shundoq ham ota-onasiz ko'ngli yarim o'sgan Muhibillaga ham ruhiy ham moddiy taraflama madad qo'lini cho'zaylik. Yosh o'ksik qalb egasini mudhish voqealardan qolgan asoratlardan xalos etaylik. Savobli amallardan to'xtamaylik. Ilohi amin. Allohim. Avvalo yurtlarimiz tinch bo'lsin. Osmonlarimiz musaffo bo'lsin. Poshalarimizdan jonlari salomat bo'lsin. Xalqqa hamisha mana shunaqa chiroyli yordamlarni ko'rsatishlikda charchashmasin. O'zlaringizni ham, sizlarni ham, bizlarni ham tanijonlarimizni Alloh salomat qilsin. Hammalarimizni umrlarimizga, rizqlarimizga Alloh baraka bersin. Mahalla ko'ylar tinch bo'lsin, yurt imoralar tinch bo'lsin. Shu yerda yashayotgan yaxshi insonlarni
hammalarini tanijonlari salomat bo'lsin. Dastlariga Alloh baraka bersin. Shunaqa kuni o'ksiklarni kunlarini to'ldirishlikda hammalarini ham Allohim tanijonlari salomat bo'lib, kunlarda nima yaxshi niyatlari bo'lsa, Alloh o'zi beraridan qismasin. Mana shunchalik bizlarni yo'qlab ketdilar, sizlarni Alloh yo'qlasin. Allohim Allohning panohida sog' salomat yurishlikda ota onalaringizga sodiq, solih farzandlar bo'lishlikda, o'zlaringizni ham farzandlaringizni Allohim huzur halovatini ko'rishlikda Alloh o'zi nasib ro'zaylasin. O'zi aziz qilsin. Aziz insonlar hamisha sog' bo'lib yurishaversin. Alloh akbar.